Assalomu alaykum aziz birodar, Alloh kuningizga xayrli va barakotli qilsin. Mana ID6lar oq rangi va mana o rangimiz bor. Olib kelindi, mana skladda turibdi. Mana ko'rib turibsizlar. Bas hammasi ID6. Bu tomonda tunli singillari. Hop. Pür plus ekan, buna hammasi pür plus. Pür pluslar, hammasi pür pluslar ekan. Murojaat qilishingiz mumkin. Mana shu hammasi hozir skladda turibdi. Murojaat qilsanglar, narxlarni bilib beramiz. Hozir bizga narxlari noma'lum. Serilarimizdan bilib beramiz narxlarni.